qadimgi va o'rta asrlarda sharq va g'arb mamlakatlarini o'zaro bog'lagan qit'alararo karvon yo'llari nafaqat savdo, balki millatlararo madaniy diplomatik munosabatlarni mustahkamlagan. Karvonlar davonu daralar, bepoyon sahrolar osha o'zga yurtlarga borib, shu orqali dunyo sivilizatsiyasiga munosib hissa qo'shgan. Sharif shahar Buxoro. Savdo taraqqiy etgan ko'hna manzillardan biri. Bu shaharning qadimdan rivojlanishiga, yirik savdo-sotiq tijorat markaziga aylanishiga asosiy sabab mezbonlar, ya'ni qadimgi buxoroliklar savdogarlarga, mehmonlarga qulay sharoit yaratib berganligidan. Shaharning taraqqiy etishida karvonsaroylarning o'rni nihoyatda muhim bo'lgan. O'rta Osiyoda osha qadimdan karvon yo'llari juda ko'p o'tgan va ularning asosiysi Buyuk Ipak yo'li tarmog'i hisoblanadi va mana shu savdo yo'llarining shimoldan, janubdan, sharq-g'arbdan o'tadiganlari barchasi Buxoro chorraha vazifasini bajargan. Shuning uchun Buxoroda ma'lum bir xalq yoki ma'lum bir davlat, millatga tegishli qurilish, madaniyat emas. Bu yerda turli millatlarning, turli xalqlarning dini, madaniyati, savdo-sotig'i va ular olib kelgan mollar orqali dunyo ahli bir-birini juda yaxshi taniy olgan. Buxoro shunday chorraha punkt vazifasini bajargan. Qadimdan O'rta Osiyoda juda ko'plab savdo yo'llari o'tgan. Shimoldan, janubdan, sharqdan, g'arbdan, ayniqsa Buyuk Ipak yo'li butun dunyoga mashhur. Aynan uning chorrahalaridan biri ham mana shu Buxorodan o'tgan. Va mana shu savdo yo'llari orqali bu yerlarga, Buxoroga turli xil xalqlar, madaniyatlar kirib kelgan va bu yerdan boshqa joylarga tarqalgan. Endi bunday jarayonlarni shakllanishi uchun Buxoro shahrining o'zida ma'lum bir punktlar bo'lgan, ya'ni tayanch nuqtalar. Shulardan biri karvonsaroylar hisoblanadi. Endi savdo uchun alohida turli xil ko'rinishlar bo'lgan. Masalan, oddiy rasta yoki kappa deyilgan o'sha vaqtda, ya'ni rastalar ochiq yoki usti ayvoncha, zontik shaklida bo'lishi mumkin. Yo'yinki do'kon, ya'niki ma'lum bir xonani olib do'kondor turadi. Yo'yinki karvonsaroy. Karvonsaroy. Saroy, karvonsaroylar ko'pincha saroy deyilgan. Masalan, saroy Rashid, saroy Jurabek, saroy Chinni. Aynan karvonsaroy deb ishlatilmagan. Tarixda ham xuddi shunday nom bilan qolgan. O'rta Osiyo karvonsaroylari ikki xil tipda qurilgan. G'ishtkori va cho'pkori deyiladi. Endi Buxoro tilida tarixdan shunday kirib kelgan. G'ishtkori, ya'niki pishgan g'ishtdan qilingan. Qadimdan bizda ob g'isht pishirib, tikanda yupqa holatda ishlangan va u tikanda yaxshi pishgan. Uzoq muddat pishgan, shuning uchun uzoq yillar davomida saqlanib kelyapti. Cho'pkor uslubi desa, faqat yog'ochdan qilingan, ba'zan uni oralari xom yoki pishgan g'ishtlar bilan to'ldirilgan. Bundan tashqari yana o'sha kichkina cho'pkori deyiladi bu ham, karkasni deyiladi, ya'ni o'sha ayvoncha shaklidagi. Mana ba'zi binolarga kirsak, usti gumbaz, ichidan o'tib boramiz yo'lakcha. Xuddi ana shunday karvonsaroylar bo'lgan. Ular yopiq bo'lmagan, ochiq holatda. Ya'ni kelayotganlar shu yerda, endi bu kichik savdogarlarga mo'ljallangan. Kelayotganlar shu yerda molni qo'yib tunashi ham mumkin bo'lgan. Ya'ni ularni doim uy joyi yoki ularni kutib oladigan kishilar bo'lmagan. Karvonsaroylarning vazifasi bizda shunday maqolga ham aylanib ketganki, bu yer senga karvonsaroymi deyishadi. Ya'ni mana shu tipda karvonsaroylarimiz o'sha keluvchi musofirlar uchun ma'lum muddat qo'nalg'a vazifasini bajargan. Karvonsaroylar savdogarlar uchun vaqtinchalik yashash maskani bo'lsa, shu yerlik mahalliy aholi uchun tirikchilik manbai hisoblangan. Davlatlarning bordi-keldi aloqalari boshlangach, xorijliklarning istiqomat qilishi, dam olishi, savdo ehtiyojlarini qondirish zarurati bunday inshootlarning qurilishiga zamin hozirlagan. Qaysi shaharda karvonsaroylar ko'p va xo'p bo'lsa, o'sha yerga savdogarlar tijorat ishlarini amalga oshirishga oshiqqanlar. Buxoro ham xuddi shunday. Endi karvonsaroylarning o'zini ichki strukturasiga keladigan bo'lsak, masalan, pishgan g'ishtdan qurilgan karvonsaroylarimiz maxsus bo'lgan va ularda saroybon turgan. Saroybonki o'sha karvonsaroyni butun mol-mulkiga javob beradi va uning ostida borxona deyilgan. Buxoro shevasida bular barchasi borxona, ya'niki hozirgi omborxona. O'sha yerda karvon ahli keltirgan mollarning barchasini saqlagan. Karvonsaroyda bundan tashqari ham mollar ishlashgan yoki barband deyilgan. Ya'niki o'sha
karvon bilan kelayotgan mahsulotlarni tuyalarga yuklab beruvchi, bog'lab beruvchi kishilar, ya'ni karvon saroy xizmat ko'rsatuvchi kishilar, ya'ni bu tizim ham o'ziga xos servis xizmatlariga, strukturasiga ega bo'lgan. Bundan tashqari karvon saroylarda o'sha asosan qurilishi bir qavat yoki ikki qavatdan iborat bo'ladi va uni ostida 11 xonasi ham bo'ladi. Birgalikda hisoblasa 3 qavatni tashkil etgan. Pastki qavatda mahsulotlar, zaxira mahsulotlar, chunki karvon saroyda saqlanadi zaxira mahsulotlar. Bu yer ma'lum bir muddat mahsulotni to'xtash joyi hisoblanadi. Bu yerdan boshqa joyga tarqatilgan. Karvon saroylarining ko'pchilik qismini vazifasi shunday bo'lgan. Mahsulotni saqlab turish. Karvon saroylarda savdo tipi shunday bo'lgan. Bu yerda ulgurji savdo olib borilgan, ya'niki keltirilgan mahsulot ko'tarasiga sotilgan va ko'tarasiga olib kelingan. Ikkinchi qavati esa asosan yog'ochdan bo'lgan. Mana shu pishgan g'ishtdan qurilgan karvon saroylarni ham ikkinchi qavati yog'ochdan bo'ladi. U yerda ma'lum bir muddat kelgan, karvon saroyga kelgan kishilar yashab turishgan. Yo'inki ba'zi karvon saroylar bo'lgan, ular ijarachi saqlashgan. Ya'ni bu karvon saroyda faqat savdo ahli emas. U yerda tarixdan ma'lum soldatlar bo'lgan, Buxoro amirligi askarlar. Mana shu askarlar uchun ba'zi karvon saroylarni ikkinchi qavati ijaraxona vazifasini bajargan. Bugungi zamonaviy mehmonxonaga o'xshaydi. Xuddi bugungi zamonaviy mehmonxonaga o'xshaydi. Ya'niki karvon saroyning vazifasi juda ko'p. Ular saqlaydi, ular tarqatadi, bu yerda yashab turishadi. Buxoro amirligi davrida Sharif shaharda turli millat vakillari istiqomat qilishgan. Savdo maqsadida kelgan tijoratchilar ko'hna zaminga maftun bo'lib, shu yerning o'zida yashab qolishgan. Savdolar rivojlangach, karvon saroylarini barpo etishgan. Hozirda ham saqlangan, masalan, Turkman nomidagi madrasa yoki Turkman boshi karvon saroyi, yo'nki tarixda bo'lgan Afg'on karvon saroyi yoki Chinni saroyi Chinni deyilgan. Yo'nki hozirda saqlanmagan saroyi Hindu deyilgan. Ya'ni u yerda hindlar turishgan. Buxoroda savdo ishlari bilan, ya'ni o'sha dallollik vazifasini buxorolik asosan hindlar amalga oshirishgan yoki o'sha ma'lum bir muddat pul berib turish vazifalarini ham buxorolik hindlar bajarishgan. Boshqa xalqlar bu ishlarni qilishmagan. Ya'ni har bir xalqni qandaydir olib keladigan mahsuloti, qandaydir vazifasi bo'lgan. Boshqa kishilar bu ishga aralashmagan. Masalan, buxorolik afg'onlar o'sha gilam yoki kovush yoki ulardan Hindiston orqali o'tib keladigan shoyi matolarni savdosini o'zlariga monopoliya qilib olishgan. Ya'ni bulardan boshqa kishi qilmagan. Yoki fil. Buxoroda fillar ham keltirilgan, aynan amirlik uchun keltirilgan. Afg'oniston amiri sovg'a qilgan. Biz ko'pchiligimiz shuni bilamiz. Buxoroning o'zida saroyi filbon bo'lgan. Ya'ni fillar saqlanadigan saroylar ham bo'lgan. Bu yerda ham afg'onlar faoliyat ko'rsatishgan. Yoki Turkman karvon saroyi dedik. Bu yerda Turkman gilamlari sotilgan. Endi karvon saroylarining ko'pchilik qismida manufaktura mahsulotlari deyiladi. So'nggi endi 20-asr, 19-chi asr oxiri, 20-chi asr boshlarida shunday holat bo'ladi. Nafaqat hunarmandchilik buyumlari, balki fabrika mahsulotlari ham barcha karvon saroylarda bir xil tarqaladi. Va endi mana eski O'rta Osiyo Buxoro karvon saroylarini ba'zilarini yevropaliklar ham kelib o'zlashtira boshlashadi. Ya'ni u yerlarni karvon saroyini shu qurilish tipini yog'och pollar qurishadi yoki eshik deraza joylarini o'zgartirib yevropacha uslubda baland-baland qilib qurishadi. Hozirda bu stildagi qurilgan binolar ham bizda saqlangan. Buxorodagi aksariyat yaxshi saqlanib bizgacha yetib kelgan karvon saroylar Shayboniylar davrida 16-chi asrda barpo etilgan. Xizmat ko'rsatishni yaxshilash maqsadida karvon saroy egalari hujralarini sartaroshlarga, tabiblarga ijaraga berishgan. O'zga yurtdan kelgan savdo ahli bunday qulayliklar bor bo'lgan xonalarga joylashishga harakat qilganlar. Nug'ay karvon saroyi Buxoroi Sharifda bizning kunga qadar yetib kelgan va yaxshi saqlangan mashhur karvon saroylardan biri. Bu inshoot 1720-yilda Ashtarxoniylar hukmronligi davrida barpo etilgan. Savdogarlar asosan bu yerda ulgurji savdoni amalga oshirishgan. Bu karvon saroy yana bir savdogarlarga shunday bir qulaylik yaratganki, aytaylik Samarqanddan chiqqan savdogar, Xitoydan karvoni bilan chiqqan savdogarni mana shu yerda uchrashtirgan. Ikkala savdogar aynan mana shu karvon saroyda tovar ayira boshlagan.
Bu karvonsaroy umuman shu chorrahada joylashgan Buxoroy Sharif boshqa davlat savdogarlariga mana shunday qulayliklarni yaratgan. O'sha Xitoylik savdogar Samarqandgacha bormagan yoki Samarqanddan chiqqan savdogar Xitoyga qadar bormasdan mana shu yerda o'ziga kerakli bo'lgan mahsulotni olib, yana uyiga qaytgan. Ashtarxonning davrida bunyod etilgan karvonsaroy hisoblanadi, lekin ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, oldin ham Shayboniylar davrida 16-asrda bu yerda Suxta deb nomlangan karvonsaroy bo'lgan. Va bu karvonsaroy Nug'ayn o'rnida va bu karvonsaroy Buxoroning ko'zga ko'ringan insonlaridan Qo'lbobo Qo'qaldoshga tegishli bo'lgan hamda Qo'qaldosh madrasasiga vaqfga berilgan. Ya'ni karvonsaroydan tushgan daromad Qo'qaldosh madrasasi uchun ishlatilgan. Keyinchalik 18-asrda aynan shu joyni o'zida Nug'ay karvonsaroyi bunyod etilgan. Bu uchun Nug'ay nomlanishi. Endi Nug'ay bu turkiy qavmlarning nomlaridan biri hisoblanadi. Aynan shuning uchun Nug'ay deb nomlangan. O'sha qabilani bir vakili shu yerdan bir ta'mirlab balki bo'lishi mumkin yoki shu yerda yashagan shu qabilaga tegishli bo'lganligi tufayli ham shu nom bilan atalgan bo'lishi mumkin. Endi o'sha tarixiy ma'lumotlarda o'qiganimizda bu yerda o'sha ulgurji savdo amalga oshirilgan, o'sha boshqa har xil davlatlardan kelgan savdogarlar tovar ayira boshlagan, shunaqa jarayonlar bo'lgan rostini tarixiy ma'lumotlarda qanday bir faktlar borki, savdo-sotiq rivojiga oid. Xuddi shunday, bu yerda ulgurji savdo ham bo'lgan va bundan tashqari yozma manbalarning guvohlik berishicha karvonsaroyning ichida ayniqsa mato turli xil matolarni savdosi bilan shug'ullangan savdogarlar bo'lgan. Bu yerga kelgan Buxoro aholisi vakillari tanlab olgan matolaridan hozirda mavjud bo'lmagan, lekin o'sha davrda mavjud bo'lgan ikkinchi qavatdagi xonalarda demak, to'n va choponlarni tiktirishi mumkin bo'lgan. Bundan tashqari 19-asrda Buxoroga tashrif buyurgan sayyohlardan Demizonning ma'lumot berishicha bu yerda Totor ishchilari ham turgan, ya'ni ijarada. Bejizga Nug'ay emas, lekin Nug'ay o'sha tatar maslahatchi. Va shuning bilan birgalikda rus tovarlari ham shu yerda saqlangan degan ma'lumotlarni bizgacha yetkazgan. 20-asrning boshlariga kelib esa bu yerda Buxoroning mashhur boylaridan Qora Ismat Kalla degan insonning kantorasi bo'lgan. Endi bu mana shu yerda o'sha savdo-sotiqni boshqargan. Boshqargan, uni bir kunlik aylanmasi 1000 rublgacha yetgan. Juda boy, ko'zga ko'ringan insonlardan bo'lgan Buxorodagi va hammamizga yaxshi ma'lum o'qigan asarlarimizdan Sadriddin Ayniyning Sudxo'rning o'limi asaridagi Qora Ishkamba obrazini yaratishga prototip bo'lgan, asos bo'lgan degan ma'lumotlarimiz bor. Bu yerda faoliyat olib borgan bir boylardan biri butun Sharqiy Buxoroni manufaktura tovarlari bilan ta'minlab turgan. Va ba'zi ma'lumotlarga ko'ra yana 3 manufaktura Rossiyada ishlab chiqarilgan turli xil fabrikalarida ishlab chiqarilgan tovarlar bilan ta'minlab turgan. Va bundan tashqari eksport. Va bundan tashqari bu yerda 3 ta boshqa savdogarlarning ham kontoralari bo'lganligini o'sha ma'lumotlardan ko'rishimiz, o'qishimiz mumkin. Shuni ta'kidlab o'tish kerakki, 21-asrga kelib, bu karvonsaroyimiz avvalgi hayotiga qaytdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki hozirgi kunda ham asosan eksport bilan shug'ullanadigan hunarmandlarimiz bor bu yerda. Kulollar va ular ishlab chiqargan yuqori sifatli mahsulotlarni hozirgi kunda turli xil davlatlardan kelgan sayyohlar sotib olib, o'z uylariga olib ketishlarini ko'rishimiz mumkin. Ulgurji shug'ullanadi bu yerdagi o'sha. Xuddi shunday. Va bu mening fikrimcha o'sha qadimgi an'analarimizning davomi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ochiq osmon ostidagi muzey shahar Buxoroy Sharifning labi hovuz qismidan to Minaroy Kalon qismigacha bo'lgan hududda turli asrlarda barpo etilgan karvonsaroylarni uchratish mumkin. Buxoro ahli o'sha karvonsaroyning tarixiy ahamiyati o'ziga xosligini saqlagan holda foydalanishadi. Jurabek karvonsaroyida esa ijod, san'at qaynaydi. Bu karvonsaroyga qadam qo'yar ekansiz, nafislikni, chinakam go'zallikni tuyasiz.
Hozir bizlar Buxoro shahrining Arabon guzarida joylashgan Jo'rabek karvonsaroyida biz. Bu karvonsaroy 19-asrda qurilgan bo'lib, Buxorodagi bizning davrimizga eng yaqin, eng yosh karvonsaroylardan biri hisoblanadi. So'nggi karvonsaroylardan biri hisoblanadi. Bu karvonsaroy xususiy karvonsaroylar karvonsaroy bo'lgan Jo'rabek degan inson tomonidan qurilib, asosan qorakul teri savdosi bilan shug'ullangan insonlarga mo'ljallangan. Karvonsaroyni qurdirgan Jo'rabek ko'p marotaba Rossiyaga savdo-sotiq aloqalari uchun borib kelganligi tufayli, agar e'tibor qaratadigan bo'lsak, karvonsaroyning me'morchilik uslubida, bezak uslubida Yevropa va Rossiyaga xos bo'lgan ba'zi jihatlarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda an'anaviy me'morchilik uslubi bilan birgalikda Yevropa Rossiya uslubini uyg'unlashganligini ko'rishimiz mumkin. Bu ayniqsa Buxoroning 19-20 asr me'morchiligiga xos bo'lgan bir holat. Misol tariqasidan Buxoro shahri tashqarisidagi Saroy Mohosa saroyida ham bu holatni ko'rishimiz, uyg'unlikni ko'rishimiz mumkin. Hozirgi kunga kelib, ushbu karvonsaroyni ichida ustoz shogird amaliy san'at maktabi joylashgan bo'lib, Buxoro shahrining o'ziga xos amaliy san'at an'analari davomchilari bepul ta'lim olishlari mumkin. Aynan nimani o'rganadilar? Buxorolik ustoz Davlat Toshevni boshchiligida rahnamoligida bu yerda asosan an'anaviy Buxoro miniatyura san'ati, xattotlik san'ati va shu bilan birgalikda qadimgi qo'lyozmalarni ta'mirlash, restoratsiya qilish va o'sha qadimgi o'zimizga, o'zimizning hududimizga xos bo'lgan qog'ozni ishlab chiqarish, restavratsiya kerak bo'ladigan qog'ozni ishlab chiqarish ishlari amalga oshiriladi. Va yana bir marta ta'kidlayman, bu yerda mahalliy aholi farzandlari kelib bepul o'qishlari uchun barcha shart-sharoit yaratilgan. Bizlar ko'rdik, oldingi karvonsaroy, Nig'ay karvonsaroyida hozirgi kungacha savdo-sotiq bilan shug'ullanish an'analari davom etayotganligini. Bu yerda biroz boshqacharoq jarayonni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni tarix bu yerda o'sha amaliy san'at an'analarining davomi asosida aks ettirilmoqda. Bu yerga tashrif buyuradigan chet ellik mehmonlar, masalan tashqarida hattoki o'sha keltirilgan ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsalar, birinchi ma'lumotni o'qiydigan bo'lsalar, o'sha karvonsaroyning nomi, uni qachon qurilganligi haqida ma'lumot oladilar. Undan keyingi ma'lumotni o'qiydigan bo'lsalar, ushbu karvonsaroyning an'anaviy amaliy san'at, miniatyura va xattotlik san'ati uchun foydalanayotganligini bilishlari mumkin. Shu tariqa Buxoroning ko'p qatlamli, ko'p qirrali tarixini o'rganishga masalan qiziqishlari mumkin shu borada. Demak, o'sha necha asrlar avval bu karvonsaroy qanday gavjum bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda ham bu an'ana davom etmoqda. Endi qarang, biroz kichikroqmi karvonsaroy? Xuddi shunday, aslini olganda bu karvonsaroyning hajmi kattaroq bo'lgan, lekin hozirgi kunga kelib faqatgina karvonsaroyning shu qismi saqlangan bo'lib, 8 ta hujra va 2 ta katta zali faoliyat olib bormoqda. Bo'lmasa o'sha ustoz shogird an'analari davom etayotgan hujralarga kirsak. Marhamat. Bir vaqtlar ajdodlarimiz tomonidan savdo-sotiq ishlari amalga oshirilgan Jo'rabek karvonsaroyi mana bugun 30 nafar buxorolik bolalarga san'at sirlarini ochmoqda. Shunga qaramay, zamonlar osha o'z faoliyatini o'zgartirgan bu qo'nalg'alarning o'tmish ruhi hamon ufurib turganini his etish qiyin emas. Oldingi ishlaydigan joyim mana shu Toq Sarafon majmuasida bo'lgan, lekin har safar mana shu yerdan o'tayotganimda mana shu karvonsaroyga qarab juda bir achinarli holatiga qarab bir hayron qolardimki, nega asrlar davomida manman deb o'z buxorini ko'rsatib kelgan bu qadimiy obida hozirgi kunda juda bir ahvoli ayanchli ahvolda. Tashabbus bilan chiqqanmanki, binolarni asrash qo'mitasi yordamida mana shu joy menga ajratildi va shu yerda tashabbus bilan chiqib usta shogird maktabimizni yaratdik. Usta shogird maktabimizni yaratishimizni asl maqsadimiz ham mana shu qadimiy obidani saqlab qolish va bu qadimiy obida qanday
manfaatli joylari bo'lgan. Ya'ni bizni ajdodlarimiz nima sababli mana shunday karvon saroylarini barpo qilganlar? Buning asl mohiyati nimada bo'lgan? Mana shularni yoshlarga o'rgatish. Buxoro sharifimiz o'zi ochiq osmon ostidagi bir muzey hisoblanadi. Mana shu muzeyimizni, ya'ni qadimgi obidalarimizni avaylab asrash bizni qolaversa bizdan keyingi kelajak avlodlarimizga buni yetkazib berishimiz kerak. Shuning uchun mana shu karvonsaroyni qaytadan ta'mirlab, o'z holatiga qaytardik. Ya'ni 19-asrda qanday holatda bo'lgan bo'lsa, hozirgi vaqtda ham shu holat o'z holatini saqlab qolgan holda qadimiy uslublar, an'analardan foydalanib mana shu karvonsaroyni butunligicha saqlab qoldik. Aslida bu karvonsaroyning o'zi, ya'ni hovlisi juda katta bo'lgan, lekin ancha vaqtlar o'tishi mobaynida yangi qurilishlar baribir o'zini bu tarixiy obidaga ham o'zini ta'zig'ini ko'rsatib qolgan. Shuning uchun faqatgina karvonsaroyning deyarli bir qismi qolgan bizda xolos. Mana shu qismini ta'mirlab, hozirgi kunda mana shu yerda bolalarga san'at sirlarini o'rgatib kelyapmiz. Qolaversa, Buxoro qadimiy Buxoro ipak qog'ozini tayyorlab, mana shu qog'ozda qadimiy bizni nodir durdonalarimiz bo'lgan kitoblarimizni qaytadan umr baxsh etyapmiz. Asrda Buxoro shahrida qurilgan karvonsaroylardan yana biri shaharning sharqiy qismida joylashgan Sayfiddin karvonsaroyi hisoblanadi. Shuni alohida ta'kidlab o'tish kerakki, Sayfiddin karvonsaroyi biz oldinroq tashrif buyurgan Jo'rabek karvonsaroyidan farqli ravishda xususiy bo'lmagan, balki Buxoro davlatining xazinasiga tegishli bo'lgan. Ya'ni karvonsaroydan kelib tushgan daromadlar Buxoro xazinasini tushumiga aylangan. Bu yerda asosan 19-asrda 20-asrning boshlarida choy savdosi bilan shug'ullangan savdogarlar kelib turishgan va ipak mato bilan savdosi bilan shug'ullangan savdogarlar ham turishi haqida ma'lumotlar bor. Demak, har bir karvonsaroyning o'zining vazifasi bo'lgan. Kimdir choy savdosi, kimdir qorako'l savdosi bilan odamlar masalan axtarib yoki bir aralash bozorlarga kirishmaganda karvonsaroyga o'ziga borgan. Ya'ni o'sha davrda o'ziga xos xizmat ko'rsatish tizimi mavjud bo'lgan. Kulita karvonsaroy 19-asrda barpo etilgan inshoot. Kulita karvonsaroyining o'ziga xos jihati shundaki, karvonsaroyga kiraverishdagi ba'zi eshiklar asl holicha saqlanib qolgan. Ya'ni bu eshiklar 2 asrdan buyon insonlarga xizmat qiladi. Karvonsaroy gilambog'likka ixtisoslashgan bugungi kunda. Karvonsaroyning hujralarida o'sha mashhur Buxoro gilamlari mohir qo'li gul ustalarining qo'lida barpo etiladi. Bundan 2 asr avval Buxoro markazida Kulita karvonsaroyida Buxoroning asl gilamlari savdosi bo'lgan. Buxoro gilamlarining chidamliligi dunyo bo'ylab dong'i ketgan. Oylab, yillab to'qilgan ipak gilamlar Kulita saroyida qanday xaridorgir bo'lsa, bugun ham xuddi shunday. Hujralarda ustalar qo'lida bunyod bo'layotgan bejirim, nafis gilamlar karvonsaroyning do'konlarida bugungi kunda ham sotilmoqda. Buxorodagi ko'zga ko'ringan karvonsaroylardan yana biri bu Kulita karvonsaroyi bo'lib, 19-asrda shaharning Toqi Telpak Furoshon bozori yaqinida qurilgan. Hozirgi kunga kelib, Kulita karvonsaroyida hattoki biz ko'rgan o'sha asl holatdagi darvozalari va ba'zi xonalarning asl holatdagi, demak, eshiklari saqlanib qolgan. Va bu ham Buxoro o'sha yog'och o'ymakorligi san'atining namunalari desak mubolag'a bo'lmaydi. Ushbu haqida turli xil arazlar mavjud. Ma'lumotlarni ba'zilariga ko'ra, bu ayollar uchun mo'ljallangan maxsus bosh kiyimi bo'lgan. Buxorocha bosh kiyimi va aynan Toki Telpak Furoshon bozorining bir qismida shunday bosh kiyimlarini savdo-sotiq bilan shug'ullangan odamlar bo'lganligi tufayli ushbu karvonsaroyga Kulita nomi berilgan. Lekin Kulita bosh kiyim sotilmagan bu karvonsaroy. Faqat yaqin hududda joylashgan. Shuna. Rus sayyohlarning guvohlik berishicha
xuddi bizga tashrif buyurgan Nihoy karvonsaroyi singari bu yerda ham 19-asrga kelib tatar ishchilarining yashaganliklari va asosan rus tovarlarining saqlanganligini bilishimiz mumkin. O'sha eksport mahsulotlar o'zida saqlaydigan karvonsaroy ekan. Xuddi shunday. Va bu karvonsaroyning o'ziga xos jihatlaridan biri shundan iborat bo'lganki, uning otxonasi ham bo'lgan. Va otxonasidan transport vositalari, otlar saqlangan. Ha, demak, boshqa karvonsaroylarda shaharning boshqa qismida saqlangan bo'lsa, Kulitada aynan o'sha tuyoqlilar saqlangan demoqchi. Hamma karvonsaroylarda ham bo'lmagan demoqchi. Bugungi kunda Kulita karvonsaroyi otxonasi hududida Buxoro davlat muzeyi qo'riqxonasining temirchilik muzey ustaxonasi joylashgan bo'lib, bu yerda Buxoroning an'anaviy metalga ishlov berish hunarmandchiligi, temirchilik bilan bog'liq bo'lgan, demak, tarixi aks ettirilgan. Bu xonada ko'rib turganlaringizdek, asosan temirchilik bilan bog'liq bo'lgan buyumlar, asbob-anjomlari, shu bilan birgalikda temirdan yasalgan uy ro'zg'or buyumlari, qishloq xo'jaligi buyumlarini ko'rishimiz mumkin. Lekin inshootga umuman ekskavatsiya qilinmagan, tegilmagan qanday bo'lsa shunday. Xuddi shunday. 2 asrdan buyon saqlanib qolingan. Bu yerda mashhur buxorolik usta Usto Sharif Kamolovning 3 avlod demak vakillari o'sha Buxoroning an'anaviy temirchilik san'atini davom etib etirishyapti. Bu yerning o'zida ustaxonani o'zi ham bor ekan. Xuddi shunday. Xuddi shunday. Hozirgi kunda ustaxonaga aylantirilgan. Otxonasi, demak, ustaxonaga aylantirilgan. Eski shahar qismida joylashgan yana bir tarixiy karvonsaroy Xurjun. Nomi ham antiqa. Nima uchun Xurjun? Bu karvonsaroy aynan Xurjun shaklida barpo etilganligi uchun unga shunday nom berilgan. Va bugungi kunda ham bu karvonsaroy 2 asr avval qanday mehmonlarni qabul qilayotgan bo'lsa, xizmat qilayotgan bo'lsa, xuddi shunday. Bugungi kunda bu karvonsaroy mehmonxona sifatida faoliyat yuritmoqda. Karvonsaroy 1861-yilda barpo etilgan. Qurilish ishlari 3 yil davomida amalga oshirilgan. Eng muhim jihati karvonsaroyda yashash o'sha davrda mutlaqo bepul bo'lgan. Siz boshqarayotgan mana shu karvonsaroy 2 asr avval juda ham gavjum karvonsaroylardan biri bo'lganda, aslida bu karvonsaroyni kim barpo qilgan, o'zi tarixini bilasizmi? Albatta, biz o'zimiz faoliyat yuritayotgan va behad qadrlaydigan ushbu mo'jizakor me'moriy obida tarixini juda yaxshi bilamiz. Karvonsaroyni o'z davrining hurmatli va e'tiborli insonlardan biri Xo'ja Aminboy o'z hisobidan qurdirgan. 1861-yilda boshlangan qurilish 3 yil davom etgan va 1864-yilda yakunlangan. Karvonsaroyga Xurjun deb nom berilgan. Hozirgi kunda ham shu nomni saqlab qolganmiz, chunki birgina Xurjun so'zida obidaning me'moriy yechimi aks etgan. Bilasiz, Xurjun deb egar ustiga yoki yelkaga oshirib tashlanadigan 2 cho'ntakli qopga aytilgan. Karvonsaroy ham kundalik hayotda muntazam ishlatiladigan xurjun shaklida qurilgan. Binoga yuqoridan qarasangiz, ko'z oldingizda 2 cho'ntagi bor qop namoyon bo'ladi. Karvonsaroyning ham xurjun kabi 2 cho'ntagi bor. Siz bilan hozir ana shu cho'ntaklarning birida turibmiz. O'ng tomonda esa qadimiy qudug'i bor yana bir cho'ntak mavjud. Nechta hujrasi bor mana shu karvonsaroyni? O'sha asl holicha saqlangan detallari bormi? Конечно, конечно. Biz karvonsaroyni asl holicha saqlab qolishni xohlagandik va bunga erishdik ham. Uning 16 ta hujrasi bor, lekin binoni olganimizda juda yomon holatda edi. Shunga qaramay, tariximizning bu betakror go'zalligini kelajak avlod uchun asrab qolishni juda istadik va 200 yil avval qanday ko'rinishda bo'lsa, shundayligicha qaytadan tikladik. Chunki tariximiz bizning asosiy boyligimizdir. Qanaqa ahvolda bo'lgan karvonsaroy va qancha mehnatingiz singdi bunga? Tarixiy nimalarni o'rgandingiz mana shu karvonsaroyni asl holicha saqlash uchun?
Eshiklarga e'tibor bering. Biz ularni aslicha saqlab qoldik. Ularning har biri bir necha yuz yillik tariximiz guvohlaridir. O'sha zamonlarning uylari eshigi pastakkina bo'lgan. Buning o'ziga xos sababi bor. Aholi o'zi o'lan to'shagini shunchalar qadrlagan, hurmat qilganki, hatto eshiklarni odam bo'yidan pastroq qilib yasagan. Odamlar uyga kirar ekanlar, beixtiyor boshlarini egib, ta'zim qilib o'zlariga panoh, o'zlariga vatan bergan xonadonga hurmat bajo keltirganlar. Xorijiy sayyohlar kelishganida shu tarixiy haqiqatlardan hikoya qilib beramiz va ular ajdodlarimiz zakosi oldida hayratga tushadilar. Karvonsaroyning avvalgi qarovsiz holatini aks ettirgan suratlarni ko'rib, tarixini aslicha saqlab qola bilganimiz uchun bizga cheksiz minnatdorchilik izhor qiladilar. Приносит низкий поклон, что мы это всё сохранили и передаём. Aytishlaricha bu karvonsaroyga kelgan mehmon pul to'lamagan, shu rostmi? Tadqiqotchilar yakuniy xulosaga kelganlaricha hali yo'q. Masalan, sharqning qadimiy qo'lyozmalarining asl nusxasida o'rgangan yaponiyalik olim menga karvonsaroy hadiya sifatida faoliyat ko'rsatgani, qonoqlardan pul olinmagani haqida ma'lumotlar borligini aytgan edi. Uning gaplarini negadir jiddiy qabul qilmadim. Keyinchalik Qobuldan tashrif buyurgan yana bir tadqiqotchi olim ham karvonsaroy qaysidir madrasaga tuhfa qilingani, uning faoliyati hadiya va ehson evaziga yuritilganini aytib qoldi. Bu bilan Afg'on Afg'onistonlik olim o'zi bilmagan holda yaponiyalik hamkasbining fikrini tasdiqlagan edi. Bu men uchun kutilmagan va xushxabar bo'ldi. Xorijiy sayyohlarimizni karvonsaroyning aynan shu jihatlari o'ziga jalb qiladi. Ularning aksariyati dunyoning juda ko'p mamlakatlarida bo'lishgan. Lekin Buxorodagidek, bizning karvonsaroydagidek o'ziga xos va betakror go'zallikni uchratmaganlar. Sayyohlarning saytimizda qoldirgan son-sanoqsiz fikr va mulohazalarini o'qisangiz, bunga o'zingiz ham amin bo'lasiz. Ular uchun hujra eshiklarining pastakligidan tortib, karvonsaroyning hujra shaklida qurilganicha hayrat va mo'jizadir. Shuncha yillik faoliyatim davomida e'tibor berdimki, sayyohlar uchun hujraning aslida kichkinagina xona ekani ham ahamiyatsiz. Karvonsaroyga tashrif buyurishar ekan, ular buyuk tariximizni shu binoning har bir g'ishti, pastak eshiklarining bezaklarida his qilishini istashadi. Quyoshimiz taftida isinib, yuraklarimiz qo'rida yonib, mehrimizni his qilishni xohlashadi. Ani ochen blagodarny. Endi Laylo, mana ko'p karvonsaroylarni shu ixtisoslashtirganmiz. Siz mehmonxonaga, kimdir kafe, restoran qilgan, kimdir o'sha ijod markazi qilgan. Bu o'sha qadimgi tarixni saqlab qolishga biroz bir ona zarar keltirmaysizlarmi? Har holda bu yerda odamlar yashaydi. Nima qila restavratsiya qilasizlar? Asl qolishi saqlashga zarar yo'q. Yo'q, yo'q. Dilbara pat naоборот. Biz o'z mehnatimiz bilan bu tarixiy obidalarni saqlab qolyapmiz. Biz bu binoning har bir g'ishtiga mehr, har bir gardiga muhabbat beramiz, parvarish qilamiz. Xurjunning avvalgi suratlarini ko'rdingiz-ku, qanchalar xarob va qarovsiz edi. Bu binoning har bir qarichi, har bir qadamini ko'ngil suvi bilan sug'ordik, peshona teri bilan parvarish qildik. Xurjunga biz qaytadan hayot baxsh etdik. Xurjun karvonsaroyi hozirda xorijiy sayyohlar uchun mayoq bo'lib qolgan, ularni Ohangrabodek tortadigan ne'mat bo'lib qolgan. Xurjun bu tariximiz yolg'ini. U xorijiy sayyohlar timsolida o'ziga minglab insonlarni parvonadek chorlab turadi. 1864-yilda qurib bitkazilgan karvonsaroy hozirgacha davlatimiz xazinasiga daromad keltiryapti. Bir necha o'nlab insonlarni ish bilan ta'minlayapti. Tasavvur qilyapsizmi? Har yili minglab sayyohlar Buxoroning Xurjun karvonsaroyi haqidagi iliq taassurotlari, yuzlab fotosuratlari, video lavhalar bilan betakror tariximizni olam uzra yoyaptilar. Yer yuzida shunday zamin borligi haqida hikoyalar yaratyaptilar. Hozir ko'chaga chiqib yo'lovchilardan Xurjun nima deb so'rasangiz, balki aniq javob bera olmassiz. Lekin yer sharining barcha qit'alaridan kelgan minglab sayyohlar shu so'zni eshitib, talpinadilar. Buxoroga yana safarlarni amalga oshirishga harakat qiladilar. Buxoro karvonsaroylari ham davrda ham davlat va shaharlarni ta'minlovchi muhim vosita bo'lib xizmat qilgan. To'g'ri, karvonsaroylar bora-bora Buyuk Ipak yo'lining o'z ahamiyati yo'qotishi, temir yo'l va boshqa zamonaviy transport rivojlanishi natijasida faoliyati to'xtagan. Ammo bugungi kungacha saqlanib qolinganlari o'tmishda moliya tarixidan xabardor etib, avlodlarni ajdodlarining boy savdo-sotiq tajribasidan, mehmonnavozligidan voqif etmoqda.